Men bundan buyon Amonga sajda qilmayman. Men yagona Xudoga iymon keltiraman. Men yagona Xudoga, samolarning Parvardigoriga ishonaman. Nima deyapsan, Amenhotep? Bu nimani anglatadi? Bas qiling, volidam. Bas qiling va joyingizga o'tiring. Siz rohiblar, bu haykalni olib tashlang. Sizlarga aytyapman, bu haykalni olib tashlang. Men bundan buyon Amonga sajda qilmayman. Men yagona Xudoga iymon keltiraman. Men yagona Xudoga.